Qo'yman uni. Akalar, boshqa kamchilik yo'qmi? Bor kamchilik. 50 ming dollar kerak. Mayli, yaxshi o'tiringlar. O'ynaysan de o'rtoq, san uchun. Mana siz aytgan заказ. Tushunmadim. Hazilmi bu? 50 ming dollar. Iya. Va, qani mana bitta ko'ray. Bekzod, qarachi, haqiqiymi? Haqiqiy. Ko'rdingmi? Qo'y qo'y shu odatingni deysanlar. Mana. Bugunchi mandan hamma narsa. Bundan ham zo'r joyga boramiz. Ofitsiant. Ol. Sen aytganingni qildiradigan odamsan, o'rtoq. Shunaqa changitib ketdim. Orqamda qolib ketdi. Gapimga javob boru, menga yetadigani yo'q. Aka, mana hisobinglar. Olib ketchi. Rahmat. Iya, Rangim qolib ketdi. tushunmadim. Hazillashyapsan ukam? Berchi menga. Qancha ekan o'zi? Nima? 58 ming dollar? Aka, bizda hazil yo'q. Jami 58 ming dollar. Bizda xizmat haqqi 15%. Mana karilashish oqibati. Mani aralashtirma. Endi bu yoqqa o'zing javob berasan, tushundingmi? Essani. O'rtoq, to'xtagin. Mayli, o'rtoq, gaplashamiz. Ikkita odam to'ymaydi. Ikkita narsani quvgan odam to'ymaydi. Pul quvgan to'ymaydi, ilm quvgan to'ymaydi. Farqi nimada? Pul quvgan odam topmasa-yu aniq norozi bo'ladi. Endi topsa ham norozi bo'ladi, chunki oz deb norozi bo'ladi.